بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فمن يضلل له فمن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيد الأيام وحج المساكين بوغان مبارك جمعة كنودا har birimizni bosib kelgan qadamlarimizga Alloh subhanahu va taolo ajr va hasanatlar yozgan bo'lsin. Payg'ambarlar qissasini davom etkizar ekanmiz. Mana bugun Musa alayhissalomning hayotida ana shu sargardonlik davrida sodir bo'lgan bir qancha voqealarni Alloh xohlasa o'rtoqlashgan bo'lamiz. O'tgan safargi suhbatimizda mana Musa alayhissalom Banu Isroilni Misrdan olib chiqib ketgandan keyin ana shu Sayno vodiysida yuz bergan voqealarni gaplashgan bo'ldik. Banu Isroilni qanchalik Allohning ne'matiga kofir, Allohning ne'matiga noshukur banda ekanligini bo'lib o'tgan voqealarda eshitib bildik. Misrning o'zida 9 ta mo'jizani ko'rishligi, dengizni yorib o'tishligi bilan 10 ta va Tavrotni qabul qilishni xohlamagan paytlarida ularning ustiga tog' ko'tarilganligi va Alloh taoloning g'azabiga uchraganlardan keyin Musa alayhissalom ulardan bo'zakka sig'inmasdan turgan 70 kishini tanlab Tur tog'iga olib borganligi. U yerda Alloh taolo Musa alayhissalomning tavbasini qabul qilganligi va ana shu tavbani qabul qilgandan keyin ana shu 70 ta Alloh bilan gaplashganligiga guvoh bo'lgan kishilar eshitishdi bu narsa suhbatni, lekin Banu Isroilni oldiga qaytib borishdan bosh tortishdi. Aytishdiki, biz Allohni ko'ramiz deb kelganmiz. Ey Musa, sen bizga Allohni ko'rsataman degansan. Ya'ni uchrashamiz degansan, biz ko'rishimiz kerak. Eshitishlikda o'zi bilangina kifoyalanmaymiz. Biz Banu Isroilni oldiga qaytib borganda Musa rost gapiribdi, Allohni ko'rdik demoqchimiz. Lan nu'minalaka hatta narallohu jahratan deyishdi. Allohni ochiq ayon ko'rmagunimizcha hargiz iymon keltirmaymiz deb turdi. Musa alayhissalom ularni bu so'zidan qaytarmoqchi bo'lib, o'zi ham Alloh taologa qaramoqchi bo'lganda tog'ga Allohning bir nuri tushganda tog' kul bo'lib ketganligini aytib ularni bu fikrdan qaytarmoqchi bo'ldi. Lekin bu fosiq qavm bunga bo'yin bermadi. Shunda mana shu fahozatkumus soiqatu va antum tanzurun deydi Alloh taolo Qur'onda. Mana shu 70 kishi Allohni ko'ramiz, bo'lmasam qaytmaymiz deb o'jallik qilib turgan paytida ularni chaqmoq urdi, 70 ta kishi tengdaniga o'ldi. Va Musa alayhissalom Alloh taolodan agar bu yaxshilarini o'ldirib qo'yadigan bo'lsang, qolganlari menga itoat qilmaydi-ku deb Allohga iltijo qildi. Alloh taolo ularni o'lganlaridan keyin tiriltirib berdi. Ana shu 70 kishi biri tirilganini ikkinchisi ko'rib turdi. Mana shuncha mo'jizadan keyin ham ular Iliyo shahriga yetganlarida Alloh taolo tomonidan mana shu Iliyo shahri, hozirgi mana Quddus shahri sizlar uchun yozib qo'yilgan, bitta eshikka hujum qilib kiradigan bo'lsanglar, mana shu shahar sizlarniki bo'ladi desa ular aytishdiki, yo'q deyishdi. Biz uchun yozib qo'yganmi Alloh bu shaharni? Ana shu yerda yashayotgan xalqlar chiqib ketsin, keyin kiramiz. Modomiki ular yerda turar ekan, biz kirmaymiz. Zero biz 430 yil qulchilikda yashagan dehqonlar, hunarmandlarimiz jang qilishni bilmaymiz deydi. Izhab anta va robbuka faqatila inna huna qaidun. Ular aytishdiki, ey Musa bor, sen Robbing bilan borib urushaver, biz bu yerda o'tirib turamiz deydi. Ya'ni mana shuncha mo'jizadan keyin, hattoki mana shu o'lib tirilgan 70 kishidan biror kishi Musa alayhissalomga itoat qilishlikni xohlamadi. Shunda Alloh taolo o'zini bir ulod ustiga tushirgan bir jazosini bildirdiki, innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard. Mana shu shaharga kirishlikni xohlamaysizlarmi? Albatta bu shahar sizlarga 40 yilga harom, yer yuzida sargardon bo'lib yurasizlar deydi. Miqdod roziyallohu anhu ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Badr g'azovati kuni aytgan so'zini Abdulloh ibn Mas'ud aytadiki, agar butun dunyo meniki bo'lganida shu ikki og'iz so'zni almashtirgan, ikki og'iz so'zga butun dunyoni almashtirib olgan bo'lardim deydi. Nima deganida? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mushriklar bilan ro'baro kelib qolganda ashiru ilayya ayyuhannas, ey odamlar, maslahat beringlar, nima qilaylik? Urushaylikmi yoki urushmaylikmi deb so'raganda sahobalardan hammasi urushaylik deyishdi. Shular ichidan Miqdod rivoyat etdiki, yo Rasululloh, biz sizga Banu Isroil Musa alayhissalomga, ey Musa, bor, sen Robbing bilan urushaver, biz bu yerda turib turamiz degandagi gap gapirmaymiz. Balki biz, ey Rasululloh,
siz boring va Robbingiz borib birga jang qilinglar, albatta biz sizlarni yoningizda turib jang qilamiz dedi. Shuning uchun Ibn Abbos aytayaptiki, Ibn Mas'ud butun dunyoda ana shu ikki og'iz so'zga almashtirib olgan bo'lardim dedi. Bani Usroilda aytgan so'zi va sahobalar aytgan so'zini solishtirib ko'raylik. Ular mana shu ilyoga kirishlikdan boshlatganlaridan keyin Alloh taolo ularni sargardonlikka hukm qilindi. 40 yil hech qaysi qavm bunchalik muddat balolanmagan edi. Alloh taolo bu qavmni halok qilishligini xohlamadi, balki ularga bir jazo berishligini xohladi. 40 yil ichida cho'lda ichida sargardon bo'lib yurishdi. Otlarga qaytishdi, shaharga kirishidan 600 ming yahudi bundan bir qancha masofa avval uchragan shahar yoki qishloqqa kirmoqchi bo'lib qaytdi, yo'l yo'qotib qo'yishdi. Ana shu doirada aylanib yurishaverdi. Sen bilmaysan ekan yo'lni. Men boshqaramanda bitta yangi yo'l bosib chiqdi, yetaladi, bir hafta yurdi, 10 kun yurdi, yana boshlagan joyiga kelib qolaverdi. Mana aytdik, Alloh taolo Banu Isroilni suvga tushirgan mo'jizalardan bir qanchasi yana zohir bo'ldi. Bu 40 yil ichida ular cho'lda yurishgan edi. Ularni 40 yil ustida salqinlatib yurgan bulut yurdi. Mana shu 600 ming kishini qoplaydigan salqinga ega bo'lgan bulut 40 yil mobaynida ustida yurdi. Ular nima yeyish bo'lsa 40 yil ichida Alloh taolo ularni 3 mahal kuniga ovqatlantirdi. Ana shu ovqat vaqti yetganda osmondan to'p-to'p bedanalar tushib kelardida, ularning oyoqlari ostida turardi, qochib ketmasdi. Bitta-bittadan ushlashib, pishirib yeyishar edi. Alloh taolo ularga manni tushirdi, ya'ni asalga o'xshagan bir shirinlikdi. Alloh taolo ular chanqagan paytlarida Alloh taolo Musa alayhisalomga asoyiz bilan ana shu toshni uring dedi. Toshga asoyin uchun tegizdi, 12 ta buloq otilib chiqdi. Bu ham berilgan mo'jizalardan bittasi edi. 12 ta buloq, 12 ta qabila edi, asbot, sibit degani bitta qabila bo'lar edi. Qodali makulli unasi mashrabahum, har bitta qavm, har bitta qabila o'zini suv ichadigan joyini topdi. Bu suv shunaqa mo'jiza ediki, bu toshni ko'tarib o'zlarini olib yursa, suv to'xtab qolar edi, tushirib yerga qo'yishsa suv oqar edi. Mana shuncha mo'jizani ko'rgandan keyin ham o'zini payg'ambarga vasiylik qilishdi. Alloh taolo Qur'ondagi eng katta qissa bu Musa alayhisalom qissasi deb bayon qilgan. Nima uchun bu qissani bu darajada katta mufassal bayon qilinyapti? Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Parvardigoro bizlarga to'g'ri yo'lingni bergin, to'g'ri yo'lingga boshlagin. Seni g'azabingga yo'liqmaganlarni yo'li bo'lsin. Va adashmaganlarni yo'li bo'lgan, solih bandalaringa inom qilgan yo'lingni bergin. Ana shu har safar valab bolin deganda nasroniylarni tushunamiz, haqni yo'qotib qo'ygan. G'oyril mag'zubi deganda Allohning g'azabiga uchragan yahudlarni tushunamiz. Mana 3-4 safardan beri Musa alayhisalom qissasini eshitdik va Bani Isroilni Alloh taolo nimaga la'natlaganligini tushunib olgan bo'lsa kerak. Alloh taolo bu qissani katta bayon qilyapti. Ya'ni mana shulardan bo'lib qolmanglar. Mana shu 40 yil sargardonlikning ichida bo'lgan bir qancha voqealar bor. Bugun mana shulardan bir qanchasini gaplashgan bo'lamiz. Bu birinchisi sigir voqeasi. Mana hammamiz bilamiz, Qur'oni Karimning eng katta surasi Baqara surasi. Ya'ni sigir degani. Ana shu sargardonlik yillarida kunlarda birida yosh katta va nihoyatda bir davlatmand bo'lgan bir kishi o'ligini topishadi, uyg'onish parasida. Va bu davlati ko'p bo'lganligidan uni merosxo'rlari kim o'ldirganligini bilishlik uchun talash-tortish bo'ladi, kim o'ldirdi. Amakisini o'g'li o'ldirgan bo'ladi. Ana shu amakini moli dunyosiga ega bo'lishiga o'ldirgan bo'ladi-da, endi kim o'ldirdi degan savol bilan talashib qolishganida Musa alayhisalom oldiga kelib aytishadi: "Ey Musa, sen tiriltirib bera olasanmi uni? Bilib bera olasanmi kim o'ldirganligini?" deganda Musa alayhisalom aytadi: "Alloh bildirsa bilaman." deydi. Ular aytadi: "Robbinga duo qil, bizga bildirsin." Va idqola Musa li qavmihi inna Alloh ya'murukum an tadhbahu baqara. Qala tattakhiduna huzwa. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Alloh mana shu o'likni tirilishini xohlaydigan bo'lsanglar, Alloh sizlarga bitta sigir so'yishni buyuryapti dedi. Ular aytishdi: "Biz senga o'likni tiriltirib ber desek, sen bizga sigir so'yishni buyurasan. Nima? Bizni masxara qilyapsanmi?" dedi. Musa alayhisalom aytdi: "Johillardan bo'lib qolishlikdan Allohdan panoh so'rayman" dedi. Bu sigir qissasi qisqagina, lekin olmadigan xulosasi nihoyatda katta. Alloh taolo ularga sigir so'yishga buyurgan edi. Ular savolni ko'paytirib yuborishdi. Qanaqa sigir bo'lsin? Rangi qanaqa bo'lsin? Yosh qanaqa bo'lsin? Balon sifatlar qanaqa bo'lsin?
Xullas kalam, bitti sigirdi soyup koysa, maksat yetinlerdi, müddo yetinlerdi, lekin köpetir var işte. قالوا دو لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر أوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون sıfatlarını aytib ber bizga deganda Musa alayhisalom aytdi u bo'lib bir yo'li qari emas bir yo'li bikir yosh emas dedi o'rtasi dedi qilinglar endi shu ishni dedi ya'ni bitta sifatini so'rashda aytdi qari emas yosh emas dedi o'rtacha dedi shuni so'yib qo'ysalar bo'ldi dedi ular yana savolda davom etishdi قالوا دو لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين rangi qanaqa bo'lsin dedi Subhanalloh insonda bir aqli bir adashadiyamasa shunday ekanda sigir dedi nima so'rab qo'yaver qanaqa bo'lsin sifatini aytdi endi rangi qanaqa bo'lsin rangi ana shu sarg'ish dedi qaragan odamni ko'zini quvontiradi birorta bir aybi yo'q xullas shunday sifatlarni Alloh taolo tushirib qo'ydiki so'rashaverdi Alloh tushiraverdi so'rashaverdi tushiraverdi savol beraverdi ko'payaverdi oxiri bir odamda shunday sigirni borligini topishdi mana endi to'g'risini ayting hamma sifatlarni mukammal bildik endi inshaalloh topamiz deb chiqishdi sigirni egasi ota-onasiga nohatda bir yaxshi mehribon odam bo'ladi ota-onasini parvarish qilishida sigir uni yordamchisi bo'ladi albatta ustini sog'adi boshqa qiladi sotmayman deydi Banu Sulayl ulardan vazniga teng oltinni berishlik evaziga sotib olishadi ba'zi rivoyatlarda vazniga 10 barobar oltin berishgan deydi chunki o'lgan mayit nihoyatda boy bo'ladi uni boyligini taqsimlashlik uchun ana shu qotilni topishlik kerak bo'ladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p savol berishlikdan qaytargansiz bilan bizni boshqa sizlarda aytadi Rasululloh sizlarni nimadan qaytargan bo'lsam tiyilinglar nimaga buyurgan bo'lsam toqatinglar ko'targancha qilinglar deydi. Sizlardan burungi qavmlarda halok bo'lgan narsa bu payg'ambarlari bilan ko'p tortishganligi va payg'ambarlariga ko'p savol berganliklari. Ya'ni e'tibor bering, hadis ikkiga bo'linyapti. Nimadan qaytargan bo'lsam tiyilinglar, gap so'z. Unaqa sekin-sekin degan gap ketmaydi bu yerda. Harom narsadan mutloq tiyilinadi. Endi buyurilgan farz ibodatlar mutloq qilinadi, undan keyingi sunnat, mustahab qo'shimcha amallar toqat ko'targancha qilinadi. Hadisda davomiga qarasangiz, sizlardan avvalgi ummatlar halok bo'lib ketgan, sabab payg'ambar bilan tortishgan va ko'p nima qilgan? Ey iymon keltirganlar deyiladi Alloh taolo Qur'onda bor oyatida. Agar oshkor bo'lsa, sizlarga zarar qilib qo'yadigan narsalar haqida so'ramanglar deydi. Ya'ni hali sizlarga aytilmadimi? Tek qo'yib turinglar. Sizlarga kerak bo'lgan kuni Alloh taolo nima qiladi? Vahiy bilan buni bildiradi. Sizlar shoshiltirmanglar, otni choptirmanglar deydi. So'radi. Ya Rasululloh, meni otam kim deydi bittasi. Sen otang falonchi deydi. Ya Rasululloh, meni tuyam qayerda? Shunga o'xshagan savolni beraverganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadiki, so'raveringlar deydi. Aytaraman deydi. Yelkalarga yuk tushiradi deganda Hazrat Umar tushunib qolib, ya Rasululloh, tavba qildik, tavba qildik. So'ramaymiz boshqa dedi. Sahobalar, Madinada yashagan sahobalar Rasulullohga shunday botinib savol berisha olmagan. Tashqaridan sahrodan birorta bir esli oqil arablardan kelib qolsa sahroylardan xursand bo'lishar ekan. Hozir kelib ikkita narsani so'rasa, shuni bahonasi nima qilamiz? Biz so'raveramiz. Amal qilamizmi, qilmaymizmi so'raveramiz. Bilib qo'yaylik. Ko'p bilgan ko'p javob beradi. Bir aytadiki, Madinaga ko'chib borishlar meni bitta narsa to'sadi deydi. Yani hamma hol edi Rasululloh yonida yashashdi. Lekin dedi bitta narsa sabab dedi Madinaga ko'chib bormayman dedi. Nimaga desa, Madinada yashasam Rasulullohdan savol so'ramay qolaman dedi. Tushunyapsizmi? Shu domlami, imommi, borasi mumkin, mumkin emas demagunicha qila olmasangiz yoki toqatingiz ko'tara olmasa yaxshisi so'ramay turavering. Chunki bilmagan odamga gunoh yozilmaydi. Agar ular mana sigir deganda yani, olib chiqib bitta sigirni so'yib qo'yganda 2 tillaga ham 3 tillaga beradi, shu bilan ish bitaradi. Lekin o'zlariga o'zlari qiyin qilib olishdi. Fazabahuha va makadu yaf'alun. Ya'ni ana shularda bir o'zlariga bitta odamni boy qilib qo'ydi. Ehtimol 3 tangaga, 4 tangaga sotib yubordi, lekin ana shu ularning ahmoqligiga Alloh taolo ularga mana shunday ular qattiqlik qilishaverdi, Alloh taolo qatiraverdi. Payg'ambarlarga tushgan shariatlar ichidagi eng og'iri deydi ulamolar tomonidan Banu Isroilga tushgan shariat. Chunki ular so'ravergan, Alloh taolo tushiravergan. Ana shu
sigirni so'yishadi, ba'zi rivoyatlarda sonini go'shti bilan urdi deyiladi, ba'zi nimalarda kurakni go'shti bilan urdi deyiladi. Xullas, molda bir qismi bilan, bir go'shti bilan o'likni urganda, o'lik tiriladida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'raydi undan. Seni kim o'ldirdi deganda, falonchi meni o'ldirdi deydi. Deydi va o'ladi. Kadarika yuhyillahu al-mauta va yuriykum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alloh taolo aql yurgizishlaringiz uchun o'zining oyatlarini ko'rsatadi. Mana shunday qilib Alloh taolo tiriltiradi. Ya'ni Alloh o'zi biladi boshqa ularda qanday tiriltirishini. Shu bilan haligi qotil topildi, yana bitta mo'jiza sodir bo'ldi. Bugungi suhbatimizni asosiy vaqtini oladigan qissa bu Musa va alayhissalom bilan Xizr alayhissalom o'rtasida bo'lgan qissa. Shunda bir kitoblarda so'zlar bor ekan, xato bo'lgan. To'rtta payg'ambar haliyam tirik deyishar ekan kitoblarda. Ya'ni odamlarda tilidagi narsa. Osmonda ikkitasi, yerda ikkitasi deyishar ekan. Osmonda ikkitasi, bittasi Iso alayhissalom, bittasi Idris alayhissalom. Yerdagi tiriklari bu Zakariya alayhissalom va Xizr alayhissalom. Bu botil akalar. Chunki va rafa'nahu makanan aliyya deb Alloh taolo mana Idris alayhissalom haqida biz uni oliy makonga ko'tardik deganda o'sha yerda joyi olingan kishini. O'sha yerda qolgan 4-chi osmonda. Iso alayhissalom tirik. Yerdagi payg'ambarlar kelsak, Zakariyo va Xizr alayhissalom kelsak, ular albatta vafot etib ketgan kishilar. Kullu nafsin zaiqatul maut deb Alloh taolo. Har birta jon egasi o'lim sharbatini totadi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga taklif qilingan qiyomatgacha yashashlik Rasululloh rad qilgan. Har birta payg'ambarga taklif qilingan, lekin hech qaysisi bu dunyoda qolishni xohlagan emas. Chunki mu'minni oxiratda kutib turgan mukofotini oldida dunyo qafas. Hadisda keladi-yu, "Ad-dunyo sijnul mu'min va jannatul kafir." Dunyo mu'min uchun qafas deydi. Kofir uchun jannat deydi. Nimaga? Chunki mu'min dunyoda har qancha zo'r yashasin, oxiratda kutib turgan ne'matlarni oldi bu dunyo qafasdek ko'rinadi. Ya'ni kofir dunyoda har qancha yashasin, oxiratda kutib turganini oldida bu dunyo nima bo'ladi? Jannat bo'laveradi unga. Oxiratdagi azobni oldi, dunyodagi azob hech narsa bo'lmaydi. Ya'ni shunday bir so'zlar bo'lar edi. O'g'il bolaga 15 ga kirganda, 16 ga kirganda, 25 ga kirganda, 40 ga kirganda Xizr uchraydi. Nima bo'lardi? Boshmoqdog'ini suvaga bo'lmaydi. Ushlab olsang, tilatilagini deydi. Shunga o'xshagan gaplar bo'lardi, esinglar, kattalardan eshitardi. Islom dini bunaqa bir ertak yoki bir afsonaga o'xshagan narsa emas. Islom dini bu matematikan singari ochiq ravshan narsa. Ham bu yo'q, o'n-o'niga qo'yib qo'yilgan, unaqa mubham, tushunilmay qolgan, shunaqa mekin deydigan joyi yo'q. Aniq narsa. Ana shu Xizr alayhissalom haqidagi ma'lumotimizni to'ldirib olish uchun mana bugungi qissani gaplashamiz. Kutmanglar, Xizr alayhissalom uchramaydi. Hali Xizr qo'llasin degan gap bu shirkka boradigan kalima Alloh saqlasin. Xizr qo'llamasin, Alloh qo'llasin. Davud pirim qo'llamasin, Alloh qo'llasin. Yana boru, hali kasblarda, pirlarda bo'lib qo'yganmiz. Bu shirkka olib boradigan narsa, Alloh saqlasin. Banu Isroil mana shu 40 yillik sargardonlikda yurgan paytida mana aytdik, sigir voqeasi sodir bo'lib o'tadi. Musa alayhissalomning oldiga Banu Isroildan bir qancha askarlar so'rashadiki, "Ey Musa, yer yuzidagi eng ilmli odam kim?" deb so'rashadi. O'sha paytda kim ilmli odam? Payg'ambari. Kim u kishi? U shu Kalimulloh. U kishi Alloh taolo bilan bevosita gaplashdi. Alloh taolo Tavrotni berdi. O'zini zamonasini mutlaq ya afzal inson, eng ilmli insoni. Shundaymi? Mana uzun ulul azmina rusul payg'ambarlarning eng buyuklarida beshtasini aytganimizda bittasi Nuh, Ibrohim, Musa, Iso va Muhammad alayhi sollatu vasallam. Ana shu beshta payg'ambardan bittasi shubhasiz ulug' insonlardan. Lekin Alloh taoloni o'ziga qaytarmadi bu savolni. Eng ilmli odam kim dedi? Men bo'lsam kerak inshaalloh demadi, balki men devordi. Nima deish kerak edi? Alloh biladi. Qissani oxirida shunday xulosa keladi. Ey Musa, xulosa, siz butun yer yuziga ustoz bo'lishingiz mumkindir ilmingiz bilan. Lekin shunday bir bandam borki, siz shagirdlikka ham yaramaysiz unga deydi.
Har bitta inson ertaga, indinga, 5 yildan keyin, 10 yildan keyin nima bo'lishini bilishni xohlaydi, shunday emasmi? Bu hamma orzu qiladigan narsa, lekin bu narsa hech kimga berilgan emas. Xizr alayhisolamga berilgandi shu narsa. Musa alayhisolamga avval bo'layotgan ishlar haqidagi ilm berilgan bo'lsa, Xizr alayhisolamga endi sodir bo'lajak ishlar deymi berilgan edi. Alloh taolo Musa alayhisolamga itob qildi shu so'zi uchun. Ey Musa, siz qayoqdan bilasiz eng ilmli odam siz ekanligingizni? Bir joyda bir bandam bor, sizdan u ilmliroq dedi. Albatta Musa alayhisolam aytdi, eng ilmli odam edi zamonasining mutlaq afzal inson edi. Lekin bir ilm bobida har bitta ilm egasi ustidan bilimdorroq bo'lgan ilm egasi bor degan Qur'onda bir oyat keladi shu mazmunda. Ustamisiz, sizdan ustaroq bor qattadir. Endi atrofingizda shunaqa odamni siz ko'rmayotgan bo'lsangiz, bu yo'q degan emas sizdagi odamni. Sizdan afzalrog'i ham bor, faqat indamay o'tiribdi. Shunda Alloh taolodan u kishiga yo'riqtirishini so'raganda Alloh taolo ana shu ikkita dengizni tutashgan joyida baliqingizni yo'qotib qo'yadigan joyingizdan topasiz degan alomatni beradi. Musa alayhissalom vafotidan keyin payg'ambarlikni qo'liga olgan Yusha ibn Nun degan xizmatchi yigiti bo'ladi, keyin payg'ambar bo'ladi bu. Shu yigitni xizmat hamrohligida ana shu baliqini tuzlangan deyiladi ba'zi rivoyatlarda. O'lik baliqini sevatga solib dengizni bo'lab istab ketishadi shu odamni. Ya'ni bitta anglagan narsa shuki, birodarlar, Musa alayhissalom mana shuncha ilmga ega bo'lsa ham, sendan ko'ra bilimliroq o'sha bandam desa, hech kibr qilmasdan, biz ham ancha-muncha narsani bilamiz, biz ham 3-4 ta kitob o'qib qo'yganmiz demasdan, o'rganaman deb ketyapti. Musa payg'ambarga ilm yetmagan ekan. Birodarlar, agar Qur'onni zo'r o'qiyotgan bo'lsangiz, fiqh o'rganish kerak. Fiqhni zo'r gapirsangiz, hadisni o'rganish kerak. Albatta ilm ko'p. O'shuning uchun payg'ambarimiz 5 yildan qabrgacha ilmimizda degan. Nima istab ketyapti Musa alayhissalom? Subhanalloh. Musa alayhissalom ilm yetmayapti. Bizga yetyaptimi? Masala bo'lyapti, kir ichkariga desa, ishlamadi. Televizorni aylantirsak, birorta bir ustozlardan mavzu qilayotgan bo'lsa, boshqa kanalga yuboramiz tarsatkizib. Tan olinglar. Bu bor ichimizda bu kamchilik. Chunki yetarlida biz deyilam. Agar sizga belingizda kasalingiz bor, oyog'ingizda kasalingiz bor, mana shu kasalni dorisini gapirayotgan bo'lsa, to'xta, tek tur. Oni eshitib olay deysiz, chunki kerakda bu narsa. Lekin ilm gapirayotgan bo'lsa, bemalol laqqalab o'tiraveramiz. Chunki kerak emas deb o'ylaymiz o'zimizga. Inson bolasi to'playdigan narsaning eng afzali. Bu ilm. Chunki inson to'plagan hamma narsani yo'qotib qo'yishi mumkin, kursi tushib ketishi mumkin, o'g'ri olishi mumkin, o't ketishi mumkin. Yana o't ketmasa, o'g'ri olmasa qiyomatda javob berish bor bu to'plangan molga. Lekin ilm qiyomatda bu ilm inson darajasini ko'taradi. Xullas Musa alayhissalom o'zining ana shu xizmatchi yigiti bilan dengizni yoqalab ketdi. Va idqola Musa li fataho la abrahu hatta ablugha majma'al bahrayn va amziya huquba. Vaqtiki Musa o'zining xizmatkor yigitiga to ikki dengiz qo'shiladigan yer yetmaguncha yoki uzoq zamonlar kelmaguncha yurishdan to'xtamayman degan paytini eslangiz. Ikki kishi yo'lga chiqishdi. Falan ma balagha majma'a baynihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Endi qachonki u ikkisi dengiz qo'shiladigan yerga yetishgach, aytilgan joyga borganlarida baliqni unutdilar. Bas u baliq dengizga qarab yo'l oldi. Ana shu aytilgan joyga yetib, charchab Musa alayhissalom uxlab qoladi. Xizmatchi yigiti ham ko'zi ketib uxlayotgan mahalda baliq sevatdan irg'ib dengizga qarab suzib ketganligini ko'radi. Lekin charchaganligini xatoligidan hali turganda aytaman deydi-da, yotib uxlab qoladi. Uyg'onganda esidan chiqib qoladi va bir qancha safarga nima yo'ldi, bir qancha muddat bosib o'tishadi. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghadana laqad laqina min safarina hada nasaba. Bas qachonki u yerdan o'tishgach, Musa yigitiga nonishtamizni keltirgan, haqiqatan bu safar biz uchun og'ir bo'ldi, bu safardan charchadik dedi. Shunda Halibani esiga keldi. Ey dedi, falon joyga borganimizda baliq dengizga qarab tushib ketdi deganda Musa alayhissalom aytdi, zalika makunna nabq. Ha, o'sha narsa kerak edi bizga dedi. Orqasiga qaytib borishdi. Favajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina va allamnahu min ladunna ilma. Bas bandalarimizdan bir bandani topdilarki, biz unga o'z dargohimizdan rahmat, ya'ni payg'ambarlik ato etgan va o'z huzurimizdan ilm bergan edik. Xizr alayhissalom o'lganligiga mana shu dalil bo'ladi. Bandalarimizdan bo'lgan bir bandani deyapti Alloh taolo. Alloh taolo yaratgan bandasi, u tirik jon, albatta nimani totadi? O'lim tortadi.
Ölü bo'lgan kishi, kutmaylar, istamaylar. Ya birata bo'lmasa qabul uchratgan odam ichimizda. Qala lahu Musa hal attabiuka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Musa unga sizga bildirilgan bilimdan menga ham to'g'ri yo'lni ta'lim berishingiz uchun sizga ergashsammaylami dedi. Musa alayhissalom albatta Xizr alayhissalomdan darajasi ulug', lekin mana shunday ulug' darajadagi payg'ambar ilmi borligi uchun xorlik bilan sizdagi ilmni menga o'rgatishingiz uchun sizga ergashsam ruxsat berasizmi deyapti. Vaqtingiz bormi? Imkoniyatingiz ko'taradimi? Boring bizga, o'rgating demayapti akalar. Ha, sizlar o'rgatishingiz kerak deydi. Ilm egasiga borib xorlik qona tutdilar akalar. Chunki Musa alayhissalom Xizrga ruxsat bersangiz sizdagi ilmni o'rganing deyapti. O'qiganmi? O'rgatish kerak edi. To'g'ri o'rgatish kerak, lekin uni so'rashni ham bilish kerak. Ahli ilmlardan, ustozlar bilan muomala qilganda u so'zni o'ylab gapirish kerak. Chunki ustozlar ana shu payg'ambarlarning merosxo'rlari bo'lgan odamlar. Ular haqida gapirganda tilda elaroq gapirish kerak so'zlar. Qonchimi havonaqa? Ha, pokinchimi ha, bu manaqa? Ha, o'zing kimsan? Bu yerda talaba o'zini ustozini oldida siniq xor bo'lishi kerak olmadi xulosasi. Siniq bo'lish kerak, hurmat qilish kerak ustozini. Qola innaka lam tastati'a ma'ya sabra. U Xizr aytdiki, aniqki siz men bilgan, men bilan birga ilm mashaqqatlarga sabr qilishga toqatingiz yetmaydi. Ya'ni bu ilmni mendagi ilm o'rgangani sizga sabringiz yetmaydi. Kimi sabr yetmayapti? Kim edi u kishi? Banu Isroilda mana shuncha bir bemanigachilar, rasvoliylarga sabr qilgan, eng ulug' payg'ambardan bittasi bo'lgan Musa alayhissalomning ilmi sabr nima qilmayapti? Bu ilmni o'rgangani sabr yetmaydi deydi. Ya'ni insonga kelajakda bo'ladigan ishlarda ilmi beriladigan bo'lsa, inson ko'tara olmas ekan. Mana 3ta o'rinda yana Musa alayhissalom sabr yetmaganini ko'rinib qoladi. 3 ish qiladi, chidamaydi oxirigacha. Bu yerda umuman bu ilm haqida xos gapirildi, umuman ilm o'rganishlikka insonda sabr bo'lish kerak. Ilm odamda tili bilan gapirar ekan. Ey odam bolasi, agar sen butun umringni menga bag'ishlasang, senga ozgina bir narsamdan beraman. Agar ozgina vaqtingni sarflasang, men senga hech narsam bermayman der ekan. Dunyodagi katta-katta bir kashfiyotlarni qilgan olimlarni qarasangiz, umri o'sha probirkada, o'sha mikroskop ustida o'tib ketgan. Ha, soqolim taragan ham vaqt o'lmaydi. Hali hayot parishon xotirga o'xshaydi. Butun ilmga vujudi bilan kirishib ketgandan keyin Alloh ularga ozgina ilm berilgan. Qur'onni yodlashim kerak. 10 ta sura yodlab qo'yish kerak deb yuraveramiz. Lekin birinchi qadamni nima qila olmaymiz? Tasha olmaymiz. Xudo xolasa bolamni qori qilaman deymiz. Paxtani terib olay, keyin. Mashrobkan tutkizib olay, keyin. 30ga kelib olay, keyin. Pensiyaga chiqib olay, keyin. Pensiyaga chiqqanda uni kalla olmay qo'yadi. Ilm o'qigani sabr kerak birodarlar. Musa alayhissalom bu kishining shunga javob berib aytdiki, "Va kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra?" Zotan o'zingiz egallab olmagan, xabardor bo'lmagan narsaga qanday sabr qilasiz? Ya'ni meni sinab ko'rmadingiz-ku? Meni shagird qilib olmadingiz, sabrimni sinamasdan turib qanday qilib sabringiz yetmaydi deb aytasiz dedi. Qola satajiduni inshaalloh minas sodira va asilaka amro. Musa dedi, inshaalloh siz meni sabr toqatli ekanimni ko'rasiz. Biror ishda sizga osilik-tosilik qilmayman dedi. Ya'ni tamomiy nima qilaman? Bo'yinsunaman, taslim bo'laman deyapti. Ilm shunday olinar ekan. Xizr alayhissalom o'zidagi ilmni o'rgatishligi shartini aytdiki, siz menga ergashasiz bitta shart bilan. Nima ish qilsam, shu qilgan ishimiz sababini aytmagunimcha siz so'ramaysiz. Men o'zim bilmaguncha nimaga bunday qildingiz deb nima qilmaysiz? So'ramaysiz deydi. Fantalaqa hatta idza rakiba fi safina kharaqaha qala akhraqta li tughriqa ahliha qala laqad jita shay'an nukra. Ayni bimro. Ozgina yurishdi, dengizga chiqib ketayotgan kemani minishdi. Ozgina yurgandan keyin Xizr alayhissalom tushib kemani ayblik qilib qo'ydi, teshib qo'ydi tayini. Suv kirishni boshladi. Ya'ni o'zi chiqib turgan, odamlar minib turgan kemani cho'kishlikka ro'baro qilib teshib qo'ydi. Shunda Musa alayhissalom aytdi: "Uni odamlarni g'arq qilish uchun teshdingizmi? Juda dahshatli ish qildingiz-ku." Birinchi qilgan ishiga sabr yetmayapti, nimaga qilganligini bilolmasdan.
Qizil Aleyhisselam aytdi, men sizga aytdim dedi. Men bilgan ilmni o'rganishlikka sabringiz yetmaydi dedi. Ilmga chanqoq bo'lgan Musa Aleyhisselam bo'ldi, gap yutkizdi demayapti. Ya'ni tirmalashib qolyapti. Bir marta bilmasdan so'rab qo'ydim, esimdan chiqib qopti. Bitta qilgan ayishim uchun, aybishim uchun haydavormang. Qolalatu oxizni bimanasiti va turfiqni min amri usro. Unutganim sababli meni ayblamagin va bu ishim uchun meni mashaqqatga duchor qilmangiz. Bo'pti, mendan o'tibdi. Bor, o'qitmayman sen desa bo'ldi, ketib qolaveradi. Sen o'qitmasang boshqasi o'qitadi. Buni qilmayapti. Sabr qilyapti. Fantalaqa hatta idza laqiya ghulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. So'ngra yana yurdilar. To borib bir bolaga ro'bro bo'lganlarida Xizr uni o'ldirdi. Buni ko'rgan Musa dedi, "Birovni o'ldirmagan begunoh jonni o'ldirding-a? Dar haqiqat siz buzuq ish qildingiz" dedi. Ko'chada to'g'rima-to'g'ri o'ynayotgan bola shunday borda bosib turib so'yib yubordi Xizr alayhissalom. Haqiqatan insonda toqati ko'tarmaydigan narsa. Bu payg'ambar edi bu. Begunoh birovga zulm qilmagan, birovni o'ldirmagan jonni o'ldirdingiz-a dedi. Juda xunuk ish qildingiz dedi. Yana aytdi gapini. Aytdim-u, sizni sabringiz yetmaydi deb bu ishni o'rganishlikka. Ikkinchi marta tushirib qo'ydi. Yana uzr so'rayapti. Qola insa altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. Endi yana bir marta so'rasam, endi uzrni men o'zim bergan bo'laman sizga. Ayb menda bo'ladi. Meni nima qilasiz? Haydab yuborasiz. Fantalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudhayifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqamahu qala law shi'ta lattakhadhta 'alayhi ajra. Kemadan tushdi, bolani o'ldirdi. Bir qishloqqa kirishuvdi. Qishloq ahli ularni ziyofat qilib bergani boshlar chiqdi ularga. Payg'ambarlar so'raganmas ekan, payg'ambarlar talab qilgan ekan birodarlar. Payg'ambarlarda so'rashlik degan xorlik bo'lmas ekan, talab qilgan ekan. Ya'ni musulmonni musulmon usti haqlardan bittasi sizni uyiga olib boradigan bo'lsangiz, 3 kun innamasdan mehmon qilish kerak. Birinchi kun o'zi yeyotgan taomdan ziyodaroq qilib ziyofat qilib berish kerak. Qolgan 2 kunida o'zi yeyotgan taomdan bersa bo'laveradi. Shungacha nimaga keldingiz deb so'rashlikka haqqi bo'lmaydi. Endi bu xayol bo'lib ketgan birodarlar. Biz eshitadigan javob beramiz. Eshikka kiramiz deymiz. U ham biladi. Yo'q, mashinadan ketaman deydi. Bizda mehmonxonalarda ko'pligi bilan faxrlanamiz-da. O'zi har bitta musulmon uyida mehmonxona degan xona bo'laradi. U mehmonni uyi bo'lgan. U shunaqa uy bo'lganki, ichki hovli, tashqi hovli degan mana kattalarimiz bilasizlar. Mehmon kelib, ana shu mehmonga tayyorlangan bir uy bir darizda yashab, hojatxonasi ham bor, hamma sharoiti bor. Orqadagi ayollarga bir noqulaylik tug'dirmasdan bir oy yashasa ham, nalabiraga bir zarar tegmaydi. Shu yerda yeb ichib 3 kunmi, 4 kunmi ketdi, o'shuncha har bitta musulmon yuring bizga deb olib keta olgan. Uyni qurishlikda to'yda rashvatini olmagan ekanlar bizga o'xshab. Sani kerak deymiz biz. Mehmonda musulmonchilikka tushadigan qilib solgan uyda. Ularda uy solishi ham islomiy bo'lgan. Bu ikki payg'ambar qishloqqa keldi, qishloq ahlining yelkasidagi qarzi bo'ladi. Mehmonni ovqatlantirish, yotoqqa joy berishlik. Agar bir shaharga musulmon kelsa-yu, yotoqqa joy topa olmasa, yegan ovqat topa olmasa, ana shu shahardagilar hammasi gunohkor bo'ladi. Bitta odam qaramoq yotib ketsa, boshqalardan nima bo'ladi? Soqit bo'ladi. Bu ikki payg'ambar haqqini so'radi. Hech kim joy ham bermadi, ovqat ham bermadi. Endi qishloqdan chiqib ketishayotdi, qishloqni chekasida devorni nurab yotgan bir uyni ko'rdi. Shuni yengilishi martida devorni urib, duvarni chilab, go'lagini tikka qilib, devorni tikka qilib qo'ydi. Ya'ni ularga yomonlik qilgan, yaxshilik qilmaganlarni devorni tikkalab qo'yganda Musa alayhisalom aytdi, "Agar xohlasangiz" dedi. "Agar xohlasangiz bu ish uchun haq olishingiz mumkin edi" dedi. Uchinchi marta sabr yetmadi. Mana bu ishlarda xulosalarni gaplashamiz endi birodarlar. Xizr alayhissalom mana shu qilgan 3 ta ishni ta'lilini aytib berdi. Qala hada firoqu bayni va baynik sa'unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra. U Xizr alayhissalom aytdi, mana shu siz bilan mening ajrashimizdir. Endi men sizga sabr qilish, men sizni sabringiz yetmagan, toqatingiz yetmagan narsalarning ta'yirini sharhidan ogoh qilaman dedi. Kelma dedi. Birinchisi kelmaydi.
Kema hususiga kelsak, u dengizda ishlaydigan, yuradigan miskin bechoralarniki edi. Bas men uni aybli qilib qo'ymoqchi bo'ldim, chunki ularning kemadagilarning ortida ko'zlab borayotgan manzillarida butun kemalarni talon-taroj qilib tortib oluvchi bir podshoh bor edi. Ya'ni kema sog' borganida kemani sog'lomligini ko'rib turib, ana shu davlatda podshosi kemani nima qilardi? Tortib qo'yar edi. Endi kemani teshib qo'ydim, ular bir amala yetishib oldida aybi bor kemani nima qilaman men teshik kemani dedi-da, olmay qo'ydi. Mana endi qarab turinglar. Kema teshilganda kemani egalari xafa bo'lishdi. Endi chiqim bo'ladigan bo'ldi. Moncha narsadan qolib ketdik. Endi moncha chiqim bo'ladi deb turib, yomon ish bo'ldi deb o'ylashuvdi. Aslida nima bo'lib chiqdi ularga? Wa asan takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Hayotingizda bir sodir bo'lsa, sizlarga yoqmaydi dedi Alloh taolo. Ehtimol orqasida yaxshilik bor dedi. Va hayotingizda bir ish yoqadi sizlarga, ehtimol orqasida yomonlik bor dedi. Sizlar bilmaysizlar, Alloh biladi. Demak, bizni ham bir ishni qilsak, yaxshi foyda bo'lmagan bo'lsa, bir safarda bo'jalib turib, bora olmay qolgan bo'lsak, biz albatta yomon bo'ldi deb o'ylaymiz. Shundaymi? Boshimizda bir sodir bo'ldimi? Demak, bitta yaxshi ish bor. Mashinangiz buzilib qoldi, yeta olmay qoldingizmi? Ammo oncha so'mdan qolib ketdim, bir reysdan oncha qolardi. Ehtimol o'lib ketardingiz u yerda. Demak, musulmon odam faqat hayotidagi ishlari yaxshi tomon yursa xursand bo'lish emas, yomon ish sodir bo'lganda ham xursand bo'ladi. Nimaga? Bundan kattaroq ziyondan Alloh to'sgan bo'lsa ajralmas deydi. Biz ham xulosa olaylik. Chiquvdek ko'zimizga yoqmaydigan bir manzara bo'pti. Deylik, qopog'imizni sug'urib ketibdi, yo bir aynagimizni sindirib ketibdi. Shuni dardi bilan yurib qoldiz u yoqqa bu yoqqa. Ehtimol nandiroqqa borsiz, odam u boramiz deysiz. Demak, va asan antakrohu shay'an. Hayotingizda sizlarga yoqmaydigan bir ish sodir bo'lsa, ehtimol orqasidan nima bo'lishi mumkin? Musulmon doim xotirjam bo'ladi qalbi. Bitta yaxshilik bor bundan orqasidan albatta deydi. Ikkinchisi, va ammal g'ulamu fakana abawahu mu'minayn fa khashina an yurhiqahuma tughyana va kufra. Haligi bolani ota-onasi deydi, o'ldirilgan bolani ota-onasi. Solih mu'min odamlar edi. Bu bola katta bo'lsa, kufr tug'yonga kelib, ota-onasiga zulm qilardi dedi. Yani hatta Hızır Aleyhisselam'a hala boğmagen işlerde ilmi verilgen idi. Bu bana katta basa, ata anasını hor kılardı. Parvardı gördüğüm, ata anasını hor kılması için canını aploydu. Onu gel, onlardan, ondan göre yakşıra bogan, ata anası gibi mihriban bogan balanı verdiler dedi. Yani böyle, balası ölüp o geldiğini eşitip, ata ana elbette hapı oladı. İhtimal bir yamanlığı var ki, Allah Teala aploydu, sizi yakşılığı için, sizge rahmike geldiği için. Bir mashina olamadi dediz, biroq 50 so'm berib qo'yibdi ustidan. Bilamiz qanaqa kayfiyatga tushamiz. Berardim o'shini men ham deysiz. Ha sizga nasib qilmayaptimi? Yaxshilikni umid qilib qo'yavering. Demak, bir ishi bor. Alloh menga nasib qilmayaptimi? Demak, bir ishi bor buni. Keyin ishlasiz. O'sha reisdan men ham qolib ketuvdim. Yaxshi ham qolib ketgan ekanman. Avariya bo'lib ketishdi hammasi. Ha qolib ketganingda siqilgansan sen ham. Ha, bir hafta ortaga surilib ketibsin deb sen ham bo'g'ilgansan. Endi ular cho'kib ketgandan keyin, oqib ketgandan keyin, otilib chopilib ketgandan keyin, ha, yaxshi bo'lgan ekan. Mu'min odam o'sha hayotida yoqmaydigan sodir bo'lganda ham yaxshilikni umid qiladi. Bir yaxshilik bor buning orqasida deydi. Ota-ona bolasi o'lganda xafa bo'lgan edi, lekin ota-onani mana shu bolani o'lishligi ota-ona uchun nima bo'ldi? Yaxshi bo'ldi. Hatto bolani o'zi uchun ham yaxshi bo'ldi. Yoshligida go'dakligida o'lib ketgani, gunohi ozroqni xato bo'lib ketgani. Katta bola kofir tug'yonga kelib o'lgani yaxshimidi? Yoki yoshligida o'lib ketgani yaxshi bo'lib chiqdimi? Faradna an yubdilahuma robbuhuma khayran minhu zakatan va aqrabu ruhma. Shu sababdan ularga Parvardigor boladan ko'ra, ana shu boladan ko'ra pokizaroq, undan ko'ra mehribonroq boshqa bir bolani badal evaz qilib berishini istadik. Shuning uchun hadam atana aytib so'ravermasdan kerak narsani. Robbana atina fid dunya hasana do'raylikda. Parvardigoro bizga yaxshilikni bergan dunyoda ham, oxiratda ham do'raylikda. U yaxshilik qanaqa ko'rinishda ekanligini faqat kim biladi? Alloh taolo biladi. Musa alayhisalom Madiyanga borganida daraxtga o'tirib duo qilganini bir eslab qo'yaylik. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Parvardigoro men sening menga tushiradigan yaxshiliklaringa faqirman dedi. Ya'ni menga nima yaxshi bo'lsa, sen bilasan, o'sha yaxshi narsani menga ber dedi. Bo'lmasa yurtidan quvg'inga uchragan kishi biladi nima kerakligini o'ziga.
yurtimga borib olay dedi, uyimga borib. Buni demadi. Farobiyor menga nima kerakligini sen o'zing bilasan dedi. Mana aytdik, shu Shuayb alayhisalomga kuyov bola bo'ldi, 10 yil yashash joyi bilan. Alloh taolo xotin berdi, payg'ambarga kuyov qilib qo'ydi Alloh taolo. Demak, so'rayotganimizda o'ziga tashib yoraylik. Ba'zi bizga kerak bo'lgan narsalar tilimizga kelmaydi. So'rabchi tuganmam qoladi-da ba'zida. Arafatda o'tirganda duo qilasiz. Kun chiqqandan boshlab kun botgunga o'tirasiz duo qilib, tuganmam qoladi. O'shini tugab qolganda Robbana atina fi dunyo hasana va fil oxirati hasana. Biz bilmaymiz bizga qaysi narsa yaxshiligini. Yoki Parvardigor shu so'rayotgan narsa menga yaxshi bo'lsa ber. Agar yomon bo'lsa mendan narx qildib yuboraylik. Shu sababdan ularga pokiza Parvardigori ana shu o'lgan boladan pokizaroq, ulardan ko'ra ota-onasiga mehribonroq bola berishini xohladik. Wa ammal jidaru fakana li g'ulamayni yatimayni fil madina va kana taxtahu kanzun lahumo va kana abuhuma soliha fa arada robbuka an yablugha ashuddahuma va yastakhrija kanzahuma rahmatan min robbik va ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra. Mana endi uchinchi qilgan ishini sababini aytib beradi. Endi devor esa shu shahardagi yoki qishloqdagi ikki yetim bolaniki bo'lib, uning ostida ular uchun bir xazina bor edi. Ularning otalari juda yaxshi kishi edi. Bas Parvardigoring ularga ular voyaga yetib, Parvardigoring rahmat marhamati bo'lmuş xazinalarni chiqarib olishlarini iroda qildi. Men bu ishlarni birontasini o'z-o'zimcha qilganim yo'q. Mana shu sizning sabringiz yetmagan ishlarning ta'vili. Mana uchinchisi devorga keldik. Alloh taoloning irodasi har qanday irodadan, Alloh taoloning mashiyati har qanday mashiyatdan ustun turadi. Biz har qancha istamaylik, Alloh istagani bo'ladi. Biz har qancha istamaylik, Alloh xohlamasa bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir hadisda keladi. Farzandlarini kelajagi haqida g'am qilgan, qayg'urgan ota bo'lsa, hammamizni qilqilaydi. Hammamiz shu farzand bolacha qilib yuribmiz. Shu bolachaqamiz qiylanib qolmasin deb dunyo jamg'aryapmiz. Bolachaqamiz mendan keyin qiylanib qolmasin deb uy-joy solyapmiz. O'zi uylab joylab uylab qo'yganingizdan keyin uy solib berishga qarzingiz yo'q sizga, bolangizga. Lekin qilib beraman deysizda, bolam qiylamasin, qilib beraman, mayli, qilib bering. Lekin bolacha ham qiylanmasin deb faqat dunyo jamg'arishlik bu juda katta xato bo'ladi. Chunki siz butun umr yemasdan, ichmasdan bolacha hamga qolsin deb jamg'arib qo'ygan narsangizni siz o'tib ketgandan keyin bir kun o'g'irlab ketishi bormi? Bir kun o't ketib qolishi mumkinmi? Bir kun bolangiz ahmoqlik bilan qimorga bor berish boy berishi mumkinmi? O'lib ketganingizdan keyin nima yaxshilik qila olasiz unga? Hech narsa. Ota-onani farzandiga beradigan eng katta narsasi bu islomiy axloqi. Ilm beradigan bo'lsa, axloqni tarbiya qiladigan bo'lsa, ota-ona farzandiga bundan oshiqcha narsani bera olmaydi. Otalarda farzandlarning oldida qarzlari pokiza ayolni tanlashiydi, tug'ilganda chiroyli ism qo'yishiydi va islomni iymonni o'rgatishligiydi. Biz faqat farzandlarda jasadini tarbiya qilishlikka, faqat jasadini rohatini ko'zlashlikka mehnat qilib yurgan odamlarga o'xshaymiz. Inson ikkita narsadan iborat. Jasad ruh. Biz usti boshi joyda bo'lsa, odamlardan kam yashamasa bo'ldi. Demak, nima bo'lyapti u? Yaxshi yashayapti. Rasululloh nima deyapti? Farzandlarini kelajagi haqida qayg'urgan ota bo'lsa deyapti. Taqvo qilib yashasin, shuni o'zi yetadi deydi. Bu ikkita yetim bolaning otasi taqvodor odam edi. O'lib ketgandan keyin ham payg'ambarlar xizmatiga sop qo'ymayaptimi Alloh taolo? Kim hurmatidan? Kim sababli? Xudo bexabar tirik ota-onadan ko'ra o'lib ketgan bo'lsa ham mo'min bo'lgan ota-onani foydasi ko'proq der ekan farzandiga. Aytayapti, otasi yaxshi odam edi, solih odam edi. Parvardigoring xazinasini bolalar balog'at yoshiga yetganda chiqarib olish uchun devorni urdi, devorni urdi. Men o'zim qilganmi bu ishlarni dedi. Siz faqat unga uy solib berishlik, joy solib berishlik, moshinasini olib berib qo'yishlik, boshqalardan kam bo'lmasa faqat jasadini tarbiya qilib, ruhini tarbiya qilmaydigan ekansiz, kelajakda bu bolangizga zo'r narsani qoldirganingiz yo'q. Shuning uchun
bolalarimizni qonini boqishimiz kerak, ustini qilib berishimiz kerak, lekin eng asosiy narsa bu emas. Chunki agar ularni qonini men boqayapman desak, otasi o'lib ketgan, yetimlar ham o'lmay yuribdi-yu. Ularda rizqi bor bo'lmayapti-da, rizqi tugagan kim ular ham o'lib ketaveradi. Ularda qonini biz boqmaymiz, ularda qonini Alloh boqadi. Biz qalbini tarbiya qilaylik, ruhini tarbiya qilaylik. Biz jasad bilan ruh o'rtasidagi farqni bilmay qolganmiz. Biz jasadimiz rohati uchun ruhni qiynab qo'yapmiz. Aslida Alloh taolo ruhimizga jasadni bir xizmatchi qilib bermaganmidi? Biz ko'proq jasad rohatini quvolaymiz. Qalbda ruh rohati qanaqa bo'lar edi? Bitta misol. Qo'shningizni uyida yetishmovchilik. Bolalari kechasi bilan yig'lab chiqyapti qon ochligidan. A sizni qonni qursog'ingiz to'q. Uxlayapsiz. To'rttan odam keldiz ko'chadan. Shuni qo'shningizga kirgizib olsangiz, bolalar uxlaydi, lekin siz qoningiz och yotadi. Birinchi holat. Nonni kirgizib oldingiz. Qoningiz och, uyqusiz kelmayapti, lekin qo'shningizdan yosh bolalarning xurrayotgan ovozi kelyapti. Qanaqa rohata bu? Men o'zimni nonimni berib, ular uxladi. Alloh mendan rozi bo'ldi degan rohat qanaqa rohat u? Endi aksi. Qoningiz to'ydi. Uyqus kelyapti, qo'shningizda bolalar ochlikdan qiynalib yig'layotganligini eshitib turibsiz. Qoningizni to'yganligi tatiydimi? Biz shu jasad rohatini qo'yib, ruhni xizmatkor qilib qo'yganmiz. Ruhni xizmatida bo'lish kerak emasmi-da jasad? Kechqurun kechasi turib, jasadni qiynab, janamozga olib kelib qo'yganingizda, bilasizmi, qalb qanaqa rohat oladi? Ruh bu kiyimga o'xshasa bo'ladi, jasadda. Kimsi avratingiz yopadigan, issiqdan sovuqdan himoya qiladigan bir asbobida xolos. Shunday emasmi? Endi oppoq ko'ylak bilan oppoq shimni kiyib olgan bo'lsangiz, o'tirmaysiz bir yerga. Kir bo'lib qoladi. Cho'kka tushmaysiz, g'ijim bo'lib qoladi. A bu kiyim sizni xizmatingizni qilmasdan, siz kiyimda xizmatkor bo'lib qolyapsiz u. Mashinani oldingiz, uzoqingizga yaqin qilish kerak edi. Hadab buzilaversa, hadab buzilaversa, topganingizni o'sha mashinangizga choplaversiz, nima qilasiz oxirida? Men seni olmagan ekanman, sen meni olgan ekansan deysizmi? Birodarlar, bu ruhga Alloh taolo kiyimni, jasadni kiyim qilib bergan. Bu jasadni ishlatishlik kerak. Bu jasad ertaga turpoq olib ketadi, lekin ruh o'lmaydi. Farzandlarimizni faqat jasadini tarbiyasiga emas, ruhini tarbiyasiga e'tibor beraylik. Mazkur ilohiy qissadan shunday bir xulosa olinadiki, Alloh taolo go'yoki Musa alayhisalomga aytayapti: "Ey Musa alayhisalom, biz sizga eng katta ilmni berdik, Tavrotni berdik. Zamoningizdagi eng ilmli odamsiz, zamoningizda payg'ambarisiz, 5 ta ulug' payg'ambarning bittasisiz. Sizga avvalgi bo'lib o'tgan narsalarning ilmini berdik." Shu bilan inson faxrlanib ketmasligi kerak ekan. Zero deb Alloh taolo, falon joyda bir bandam bor. Sizga o'tgan ishlarda ilmini xabarini bergan bo'lsak, u bandaga hali bo'lmagan ishlarni ilmini xabarini berganmiz. Siz bu dunyoga ustoz bo'lishingiz mumkin bu ilmingiz bilan, lekin u bandamga shogirdlikka ham yaramaysiz. Alloh taolo bir bandasiga berib qo'ygan bir ilmiga ikkinchi payg'ambari sabr qilishiga toqat yetmayapti. Demak, insonga har qancha ilm berilmasin, Alloh taolo Qur'onda marhamat qilganidek, "Va ma utitu minal ilmi illa qalil." Sizlarga juda oz ilm berildi. Butun ilmni Alloh taolodan o'ziga qaytadi. Biz biror bir so'z aytishdan burun yoki ertaga falonda qanaqa qilaman deyishlikdan burun, albatta orqasiga inshaalloh deb qo'shib qo'yishlik kerak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oldiga yahudiylar kelib, "Agar ey Muhammad, sen rost payg'ambar bo'lsang, sen 3 ta narsani bilishing kerak. Ruh nimaligini bilishing kerak, ashobul kahf nimaligini bilishing kerak, Zulqarnayn nima kimligini bilishing kerak." Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu kahf surasida keladi. "Ertaga kelinglar" deydi. "Ertaga aytib beraman" deydi. Lekin inshaalloh deb qo'ymaydi. Ertasi kuni yahudiylar keladi, Alloh taolo payg'ambarni itoat qilib vahiy tushirmadi. Yahudiylarga bayram bo'lib berdi. Keyin otalar tushirdi bu suralarda, bu qissalarda. Va'dki, "Fala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha' Alloh, fadhkur robbaka idza nasita." Ey Muhammad alayhisalom, endi buni bu yog'iga biror bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, inshaalloh deng. Esdan chiqarib qo'ygan bo'lsangiz, Parvardigoringizni eslang dedi. Musa alayhisalom ham yer yuzidagi eng ilmli odam kim deganda, "Men inshaalloh" demadida, "Men" devordi. Demak, hech qachon siz bilan biz mo'min odam "men" demasligi kerak.
Har qancha darajasiz ko'tarilib, har qancha dunyoingiz, ilmingiz, quvvatingiz, amalingiz oshib ketgan bo'lsa ham men demaslik kerak ekan. Bu muomaladan bir gapni gapirganda qo'rqadigan bo'lib qoladi. Orqasiga inshaalloh qo'shmasa, hozir tevadan bir balo tushadiganda ham. Bu insonning qalbini uxlamayotganligini belgisi. Demak, xulosalaydigan bo'lsak darsimizni bizga hayotimizda qanaqa ish sodir bo'lishidan qat'i nazar, albatta biz mana shu ishda bizga xayriyat bor deb umid qilamiz. Va aytamizki, Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Alloh subhanahu va taolo ishga mo'jizalarga amal qilishni nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi.